Alaykum dada. Alaykum dadajon. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Ayo men deng. Men dadasi. Uning соленый salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Fırlatmasdan hech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqi. Chapillama kuchuk, chapillama onangni. Besh. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulcha ko'tarib kelyapti. Bor olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jileppa. Qayda juribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lalakatangliklar olib keldim. Nima edi u? Ha, bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki tanglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum Marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, balaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 тоже ты поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? O'la yer ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'y, bu kulasan! Tog'dan tushmas qor bo'ling dada.